Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Bugun navbatdagi antenna ustanovka joyiga keldik. Hozir narsalarni olib kirib, uyga antenna ustanovkasini boshlaymiz. Xudo xolasa, qani ketdik. Bugungi qo'yadigan komplektimiz mana bu yangi chiqqan KPE bilan o'zini zo'r ko'rsatgan pushkamizni qo'yamiz. Bittalik pushka. Hozir raspakovka qilib, xudo xolasa, qo'yamiz nasib bo'lsa. Turbamizni ham qotirdik. Hozir xudo xolasa, shu turbaga antennani ustanovka qilib, pastga tushib test qilamiz nasib bo'lsa. Antennamizni ham ustanovka qilib, kabellarni tushirdik. Hozir endi kabellarni tozalab, konnektorlarni ustanovka qilamiz nasib bo'lsa. Hozir endi mana bu simlarni ulab internet tezligini test qilamiz. Routerimizni ham ustanovka qilib bo'ldik. Hozir endi skorostni test qilamiz. Skorostga bitta baho berasizlar. Mana routerimizga turibdi. Hozir bitta test qilamiz, ketdik. Mana 60 megabitga chiqdi. Sim kartali internet 60 megabit, bu degani 4K video YouTube'da varrilab ochiladi. Qotmasdan dahshat ochadi. Xudo, men qarzdorligim bor. Bankdan ham. Qani qochib? Dostlar, hammaga assalom. Bitcoin o'char ekan, ustamiz. Routerimizni ham ustanovka qilib bo'ldik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, aynan shu komplektni narxi 900 ming so'm hozirgi vaqtga. Mana bugungi ishimizni ham tugatdik. Videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqgan bo'lsa, do'stlaringizga yuborishni unutmang, like tugmachasini bosing, podpisatsiyani bosing. Xudo xolasa, keyingi videoga ko'rishguncha xayr.